Bu yil oliy ta'limni tamomlagan bitiruvchilar soni 214 ming nafarga yetgan. Shuning 88 ming nafari shartnoma asosida korxona va tashkilotlarda rasman ishlamoqda. Qolgani ishga joylashganicha yo'q. Bandlik vaziri Behzod Musayevning aytishicha 95 ming nafar bitiruvchining ish masalasi hal qilinadi. Oliy Majlis qonunchilik palatasining navbatdagi yig'ilishida kambag'allikni qisqartirish va bandlik vaziri Behzod Musayev 2023-2024 yilgi oliy ta'lim bitiruvchilariga oid hisobotni taqdim qildi. Unga ko'ra, o'tgan o'quv yilini tugatgan 214 ming nafar bitiruvchi uchining to'liq ro'yxati Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligidan olingan va bandlikka oid ma'lumotlar bazasi bilan solishtirilgan. Shuning 41%, ya'ni 88 ming nafari hozirgi kunda korxona va tashkilotlar tomonidan yagona milliy mehnat tizimi orqali mehnat shartnomasi asosida qabul qilingani aniqlangan. Qolgan 59%, 126 ming nafar bitiruvchi hali ish topmagani ma'lum bo'lgan. Vazirga ko'ra, ishga joylashmagan yoshlarning muammosini hal qilish uchun avgust-sentyabr oylarida tizim tashkilotlari bilan ish olib boriladi. Vazirligimizning eng ustuvor yo'nalishlaridan biri bu aholi bandligini ta'minlash hisoblanadi. Shuning uchun joriy yilning o'tgan davrida bandlik organlari tomonidan ham 280 ming nafar ishsizlik maqomini olgan shaxslardan 224 ming nafarini doimiy, 56 ming nafarini mavsumiy ish joylariga joylashtirildi. Asosiy e'tiborni biz vakansiyalarni izlashga, aniqlashga va uni keyin ishimdan band qilishga qaratib kelmoqdamiz. Bugungi kunda yagona milliy mehnat tizimi orqali vakansiyalar bazasida 139 ming korxona va tashkilotlarda 358 ming, shundan davlat tashkilotlarida 81 ming, xususiy sektorda 277 mingta bo'sh ish o'rinlari to'g'risidagi ma'lumotlar shakllangan. Bo'sh ish o'rinlarining 96 mingtasi xizmat ko'rsatish, 56 mingtasi ta'lim, 57 mingtasi sanoat va ishlab chiqarish, 48 mingi qishloq xo'jaligi, 26 mingi sog'liqni saqlash, 32 mingi qurilish, 5 mingi moliya va sug'urta, 7 mingi aloqa va axborot texnologiyalari, 4 mingi madaniyat hamda boshqa sohalarga to'g'ri keladi. Undan tashqari 2023-2024 o'quv yilini mana yaqinda tugatgan 214 ming bitiruvchilar to'liq ro'yxatini biz Oliy ta'lim vazirligidan oldik. Bazamiz bilan solishtirganda ularning 88 mingi yoki 41% hozirgi kunda korxona va tashkilotlar tomonidan yagona milliy mehnat tizimi orqali mehnat shartnomasi asosida ishga qabul qilinganligini aniqladik. 126 ming hali ish topayani yo'q. Shuningdek, bugungi kunda milliy vakansiyalar bazasida boy aytib o'tganimda 358 ming vakansiyamizdan oliy ma'lumot talab etadigan bo'sh ish o'rinlari 112 mingtani tashkil qilmoqda. Ishsiz bitiruvchilarni tamomlagan soha yo'nalishlari bo'yicha bo'sh ish o'rinlariga mos kelishini, ya'ni vakansiyalarimizdan foydalanish imkoniyatini solishtirib chiqdik, tahlil qildik. 95 ming nafar bitiruvchilarni 102 ming bo'sh ish o'rinlariga ishga joylashtirish imkoniyati borligi aniqlandi. Mana endi hozirgi kunda biz har bir bitiruvchini tuman, shahar kesimida o'sha o'zi turadigan joyiga qarab, agarda poytaxtda ish izlayotgan bo'lsa poytaxtga, asosiy vazifamiz shu avgust oyida ular bilan nomma-nom ishga joylashtirish ustida ish olib boramiz. Sohalar kesimida ham uni bo'lib chiqdik hammasini. Shuning uchun ana avgust-sentyabr oylarida oliy ta'lim muassasalari bitiruvchilarini ish bilan ta'minlash borasida tizim tashkilotlari bilan ishlarni amalga oshiramiz. Joriy yilning ikkinchi yarim yilligida yana 2.1 million aholini daromadli mehnat bilan ta'minlash choralari ko'riladi. Bunda ikkinchi yarim yilda hisob-kitoblarni qildik, qaysi sohalar evaziga yana ishga joylashtirishga imkoniyatimiz bor. Birinchisi bu qishloq xo'jaligi sohasida. Bu yerda mana yaqinda yig'ishtirish mavsumiy ishlariga qariyb 500 ming odamni jalb qilamiz. Undan tashqari ikkinchi yarim yilda sohani rivojlantirish borasida 14 ta hududda ishlab chiqilgan master reja asosida dastlabki loyihalar amalga oshirish belgilangan. Aholi va sayyohlar uchun turizm maskanlari, 68 ta hududdagi xalqaro avtomobil yo'llarida xizmat ko'rsatish va savdo obyektlarini tashkil etish orqali 500 ming ish o'rinlarini yaratilishi rejalashtirilgan. Yil yakuniga qadar ushbu sohada undan tashqari 656 ta ko'p qavatli uylarni qurish, hududlarda yangi O'zbekiston massivlarini barpo etish, 1416 ta ijtimoiy obyektlarda qurilish va rekonstruksiya ishlarini amalga oshirish hisobiga 60 ming ish o'rinlari yaratiladi.
2000 yarım yillikda 5000'dan ortiq investitsion loyihalar ishga tushirish rejalashtirilgan. Ularda 197 000 nafar fuqarolar doimiy ish o'rniga ega bo'ladi. Musayevning aytishicha, bugungi kunda yagona milliy mehnat tizimi orqali vakansiyalar bazasida 139 000 korxona va tashkilotlarning 358 000 bo'sh ish joyi haqidagi ma'lumotlar joylashtirilgan. Shundan 81 000tasi davlat tashkilotlari, 277 000tasi esa xususiy sektor hissasiga to'g'ri keladi. Bo'sh ish o'rinlarining 96 000tasi xizmat ko'rsatish, 56 000tasi ta'lim, 57 000tasi sanoat va ishlab chiqarish, 48 000tasi qishloq xo'jaligi, 26 000tasi sog'liqni saqlash, 32 000tasi qurilish, 5 000tasi moliya va sug'urta, 7 000tasi aloqa va axborot texnologiyalari, 4 000tasi madaniyat va boshqa sohalarga to'g'ri keladi.